O'rtoqlar, qaranglar, rasm tutib jo'natinglar deganman va faqat mana shu Rezerv 60 K profiliga deganman. Mani o'zimni alohida profilimga emas, boshqa profillarga emas, Telegram gruppalarga emas, hech qayerga rasm ketmasa, tutdim deb yozib qo'yinglar deganman. Chunki g'oliblarni biz faqat mana shu profilda aniqlayapmiz. Mana shuncha odam hozir efirda ko'rdi. 3 marta sanadim. Uchalasida ham ikkita profil закрытый chiqdi. Bitta profil umuman sponsorlarimga подписка tashlamagan. Shartni to'liq bajarmagan. Iltimos, profilimga kirasizlar, avvalambor. Man obuna bo'lgan 133 ta homiyga obuna bo'lasizlar, keyin istoriyadagi rasmni tutinglar-da, mana shu profilga, Rezerv 60 K ga shundoq tashlab qo'yinglar rasmni. Rasm ketmasa, tutdim deb yozinglar. Boshqa yo'lga tashlamanglar, foydasi yo'q, g'olib bo'lmaysizlar boshqa yo'lga tashlasanglar. Biz boshqa yoqda o'ynamaymiz, faqat mana shu profilda o'ynaymiz, baraka topkurlar. Tushunarli bo'ldi-ku, to'g'rimi? O'zbekcha gap.